Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga yangi Toyota Land Cruiser 300 avtomobilini havola etamiz. Bu avtomobil 3,5 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, 415 ta ot kuchiga ega. Avtomobilimiz 7 ta o'rindiqli, ya'ni avtomobil 7 ta odamni o'z ichiga sig'dira oladi. Avtomobil ichki qismi to'liq qaymoqrang charm bilan jihozlangan. O'rindiqlarimiz elektroprivodda isitish, sovutish hamda eslab qolish funksiyalariga ega. Avtomobilda hattoki rulni isitish funksiyasi ham bor. 4 zonali klimat kontrol. Telefonni simsiz zaryad qilish moslamasi. Tomda luk. Hop. Orqa qismida mana orqa o'rindiqlar uchun klimat kontrol sozlamalari va bu yerda mana 3-chi qator o'rindiqlari mavjud. 3-chi qator o'rindiqlari mana bu yerda elektroprivodda ko'tarilib tushiriladi. Juda ham qulay funksiya qilingan. Bundan tashqari endi juda ham ko'p qiziqarli funksiyalarga ega avtomobil. Bu avtomobil haqida endi ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun barchalarni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.